Adabiyot haqida gapirgandan ko'ra adabiyotni o'qishni ma'qulroq ko'raman. She'r haqida gapirgandan ko'ra she'rni o'qish menga sal yaxshiroq. Aytsam ishonmaysan. Borman hali ham yelkamga yuklangan 4 fasl, 4 qish. O'zi bo'ladimi 40 yil naridan eng og'ir yurakni ko'tarib kelish. Charchadim, og'riqlar ko'ksimga botdi. Bu holda dunyodan o'taman qanday? Yuragim to'xtadi bir zum hayotning qo'rqinchli joyiga yetib kelganday. Tabiatni yaxshi ko'rganim uchunmi? Juda ko'p she'rlarim, ko'p qismini tabiat haqidagi she'rlar tashkil qiladi. Daraxtlar haqida bir she'r o'qib beraman. Ish bitirar imi jumida. Yurmas bizday hovli qilib chopib sekin asta tirikligida yer ostiga borar yo'l topib nimalarni tukkan diliga anoyimas biz kabi biroq yetish uchun sirning tagiga yer ostiga kirar chuqurroq boshimdagi telpak yumshoq yung o'ldirilgan o'rmon qiroli Mening bitta postanim uchun yo'q qilganlar qancha quyonni. Menga hayot qilar qancha sarf bo'lardiku tezroq qarisam, bo'ynimdagi qimmatbaho sharf estalikdir suv parisidan jilolanar burgut ko'z sumkam, yuragimga dengiz sochar dur, timsoh teri etigim bilan men atrofga boqaman mag'rur, to'ldiraman har kun kamini, ona qadar uchman hashamga. Hayot bor jonzotlarini dafn etar mening jissamga. Ayollar haqida, ayollarda qancha chidam bo'lish haqida bu tabiat bilan bog'langan yana daraxtlar bilan bog'langan bir she'r. Yo Tangrim, sen menga kuch ber, ber chidam. Xuddi daraxtlarday ko'tarayin qad. Ichimga qor yog'ib turganida ham men kulib turishim kerak hamma vaqt qushlar daraxtlarni aylasa ham tark chidar ayozlardan o'tar tippatik shunda ham olmalar yozaverar barg shunda ham gullaydi bechora o'rik o'rgat toshlarga ham gapiray mayin ayolman xudoyim keltirmayin shak men ham daraxtlarday gullay verayin men ham daraxtlarday yozayin kurtak hayot degan she'r biz shu ertalabdan kechgacha har shu yosh boladan tortib kattagacha faqat shu hayot nimadir qilish uchun nima o'zgartirish uchun yelib yuguramiz o'shanda bir o'ylab turib bir narsa yozgandim bu hayot haqida osmon shunday bo'larmikan shunday bo'lganmikan yer erka shamol yurganmikan bog'dan bog'larga qochib qushlar kelib sayraganmi nara tortganmikan sher o'shanda ham turganmikan yulduzlar jilva sochib Hamma narsa bugungiday bo'lganmikan o'sha kez nega Bobur Navoiyning ko'kka o'rlagan ohi tunlar tezda oqarganmi kunlar o'tganmikan tez nega unday tinchlik bermas yangilash ishtiyoqi xuddi shunday kelganmi kun shunday o'tganmi kecha axir kimdir bugun keldi kimdir ketib ulgurgan jon halakman jonim halak ertadan to kechgacha Seni hayot qilaman deb yugurganim yugurgan. Bu bir holat.
o'sha hamma ishga ketgan, o'qishga ketgandan keyingi uyda hali o'zing bilan o'zing qolgandagi bir holatdagi she'r. Oynaga urilar yomg'ir betinim. Yo'lidan havoni adashtirar kuy, stulda siz yechib qoldirgan kiyim va hali tartibga solinmagan uy. Uyilib yotibdi kitob, she'r, qalam, chang bosgan gullarim taratar ifor. Tashqaridan ko'ra shu holida ham mening uyimdagi hayot baxtiyor. Bog'lar arazlagan, nari ketgan dasht, ammo yog'averar yomg'ir betinim, mening muhabbatim bilan aralash stulda siz yechib qoldirgan kiyim. Nahot shunday yashayman toki men jonimni xudodan emas birovlardan oldim go'yoki yo'q bunaqa bo'lmaydi yashash har bir daraxt har bitta giyoh buncha yuvosh buncha bo adab aytganini qiladi dunyo o'tirmaydi ko'nglingga qarab yo'q bunaqa bo'lmaydi yashash o'zini qo'lga olasan arang ichingga cho'kadi faryod bir ozgina ko'proq yashasang tana qila boshlaydi hayot yo'q, bunaqa bo'lmaydi yashash. Yig'lagim keladi eslagan paytim. Mening g'amlarimni yemagan vaqtning. Ko'ziga ko'rinmay orqaga qaytdim, ko'ngliga qush sig'may turgan daraxtning. Sendan umidimni uzgandim, tamom yashardim, hovuchlab dardmand yurakni, hayot yoqtirmayman o'shandan buyon bizning o'rtamizga tushgan yo'lakni. Yana quyuqlashdi qorong'u osmon. Ko'rib bo'lmay qoldi nariga betni. Ko'z oldimda butun dunyo zimiston, shu baland uying ham ko'rinmay ketdi. Shamol gandiraklar tongga bor qancha xazonlar o'ziga kela olmas hanuz daraxtlar yer chizar endi yozgacha bog'larda adashib qolib ketar kuz oy chiqdi dosh berarmikan asabing yop yorug' kunlardan borday nom nishon qayga borishini unutgan kabi oy sening tomingda turar parishon yozayotgan paytingda odam qanaqa bo'lasan o'zing bilan o'zing qolgan paytingda o'sha haligi she'r haqida aytib bo'lmaydi agar biror narsa deyish mumkin bo'lganda to'g'risi she'r yozib o'tirishga hojat bo'lmas edi man nazarimda shunaqa deb o'ylayman dunyo ulkan kemaday suzar tog' yon boshda tovlanar yal yal joy talashib qolar yulduzlar oy osmonda to'lishgan mahal yo'l izmiga tushar yo'llarning yulduzlarga to'lar yer shari qo'rqib ketgan o'ychan gullarning uchib ketar kapalaklari